Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video mashhur bo'lganidan keyin sevgilisini tashlab ketgan Bollywood yulduzlari haqida. Pul va mashhurlik insonni o'zgartiradi. Ushbu videodagi aktrisalar hayotiga nazar tashlab, bu ibora qanchalik to'g'ri ekanligiga amin bo'lish mumkin. Birinchi Deepika Padukone, aktrisa hamda model Nihar Pantia o'rtasida uzoq vaqtlar jiddiy munosabatlar bo'lgan. Mumbaydagi aktyorlik maktabida uchrashgan juftlik, hatto birgalikda Himesha Reshammining klipida suratga ham tushgan. Filmda suratga tushish uchun takliflar ko'payganidan keyin esa Deepika eski sevgilisini tashlab, Ranbir Kapoor bilan uchrashishni boshlagan. Keyinchalik Deepika hamkasbi Ranvir Singh bilan, Nihar esa xonanda Niti Mohan bilan turmush qurgan. Ikkinchi Priyanka Chopra. Priyanka Chopra 2000-yilda dunyo go'zali deb topilguniga qadar aktyor Asim Merchant bilan uchrashgan. Merchant ayrilganlarga bir necha yil bo'lgan bo'lsa ham, Priyankaning hayoti haqida film suratga olish istagi borligini bildirgan. Bundan achchiqlangan Priyanka sobiq sevgilisini sudga ham bermoqchi bo'lgan. Aktrisa hozirda amerikalik xonanda Nick Jonasning rafiqasi. Asim bo'lsa, shu vaqtga qadar uylanib ajrashishga ham ulgurgan. 3. Anushka Sharma. Anushka Sharma va Zuhayb Yusuf modellik karyerasini boshlashdan avval uchrashishni boshlagan. Bangalorda boshlangan munosabatlar Mumbayda ham davom etgan. Anushka Tangri yaratgan juftlik filmida suratga tushib, mashhurlikka erisha boshlagan. Zuhaybning esa bu borada omadi chopmagan va Bangalorga qaytib ketgan. Anushka esa keyinchalik Virat Kohli bilan turmush qurgan. 4. Aishwarya Rai. Bugungi kunda Bachchanlar oilasining kelini sifatida ma'lum bo'lgan Aishwarya karyerasining boshida bir qancha aktyorlar bilan uchrashgan. Hali mashhur bo'lib ulgurmagan vaqtlari model Rajiv Mulchaldani bilan kino olamiga qadam qo'yib esa aktyor Salmon Xon bilan munosabatda bo'lgan. 5. Jacqueline Fernandez. Jacqueline ham sevgi borasida tanlovi o'zgarib turadiganlardan. Bollywoodga qadam qo'yishidan avval Bahrayn shahzodasi Hasan bin Rashid Al Khalifa bilan sevishgan aktrisa, keyinchalik rejissyor Sajid Xon, keyin esa bir qancha yigitlar bilan uchrashgan. Ular orasida Salmon Xon ham bor. 6. Aliya Bhatt. Aktrisa yil talabasi filmida debyut rol ijro qilib, mashhurlikka erishguniga qadar Ali Dadar bilan uchrashgan. Maktab vaqtlari boshlanib, uzoq yillar davom etgan sevgi hikoyasining tugashiga Aliyaning suratga olish jarayonida Siddharth Malhotra bilan munosabat boshlangani sabab bo'lgan. Aktrisa hozir Ranbir Kapoor bilan birga, lekin juftlik ajrashish arafasida degan mishmishlar tarqalgan.